Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddin Do'sha. Bugungi videoda sotiladigan bitta shved sigirimiz, keyin bitta semental novosimiz, ko'chat novosimiz bor. Shularni ahnavosini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni podrisa qilishlarini so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, sanamiz 10-avgust. Bu videoda ko'ryapsizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. O'z yaqinda telefonlashib kelaverasizlar. Mana qarang, bolalari xunajin tozalar ekan. Keyin semental novosiga qiziqqanlar ko'chatidan. Ko'rib turgan nomlarni oxirida hozir aytib o'tiladi. Mollarni xudo xolasa sigirlar sog'ib ko'rsatamiz ozginada. Ustini sog'ib ko'rsatamiz. Bularni yuvishtirishini sog'lomligini aniq qilib so'rab o'tiladi. Qanovsam boshladik. Endi bu safar ozgina ozroq, lekin bitta boshqachasi kelgan ekan. Sigirda to'g'risi tozasi. Shved ishqibozlariga o'zimiz mesni sifati zo'rlardan. Yilini olib qo'ygan ekan. Oxirigacha kuzatib bo'lar, aniq qilib yordam beriladi xudo xolasa ma'lumotlar. Arzon qilib olib ketasizlar shu sigirni ham. Ha, sigirdan boshladi birinchi bo'lib, bolasi ham o'zi ham sifati zo'ridan. Ko'chatidan desa ham bo'ladi. Yosh ekan shekilli bo'lyapman. Birinchi bolasi. Ha, haqiqiy ko'chatidan ekan. Ko'rinishini ko'rib turibsizlar, o'zi bolasi ham dadil, o'zi ham bo'yi ham shu 1.30-1.35 atrofida chiqadi. Birinchi bolasi, yuragi nechta buni? Yuragini ko'rmaganmiz, lekin yosh ha, ko'riladi. Yurishishi joyda, mollari yo'q xudo xolasa. Ayb yo'q, bolasi xunajon ekan, bolasi ham lekin novosdan o'tadigan sifati bor ekan, to'g'risi. Bolasi sifati zo'r ekan janoblar. Xo'sh, bolasi. Toza shvedlardan birinchi bolasi. Sut ichi buni. Suti 8 litr deyamiz. 8 litrga sotiladi. Ko'cha endi xolasa birinchi bolasida shuncha suti bor, sekin-sekin ochilaveradigan. Xolasa hozir. Yarimchini qaymoq. Qaymog'i ko'p edi-na. Endi bularda qaymog'i ko'p bo'ladi bularniki. Shuning uchun bolani zo'r baqadi, keyin o'simi shuning uchun shvedlardiki qolgan mollarga qaraganda tezroq o'sadi. Shu yog'liligi uchun suti xolasa. Kelishtirib bering endi, ozroq qilib. Narxiga 12 deymiz. Kam bor, ha? Kelishtirib beriladi. 8 litr sutga birinchi bolasi 12 million dastavkasi ham bor. Dastavkasi vodiy bo'ladi. Uzalarga kelishiladi. Uzalarga telefon qilaverasizlar, menimcha bunaqa ish qovozi hamma joyda bo'lsa kerak. Uzalarga ham kelishilgan holda olib beriladi. Telefon qilsalar ham u dolasi bolasi polvon xunajinga qiziqqanlarga o'tayam. Bolasi lekin toza ekan, aslan toza ekan, sifatini ko'rib turibsizlar. Chiroqli ekan janoblar. Kelishtirib beriladi, telefon qilaverasizlar. Ozginadan savob ko'rsatsak, yuvoshligini ustini ko'rib olamiz. Bir bo'lsa sigirdi. Keyin bolasini dadilligini ko'rib turasiz, dadil ekan o'zi ham. Ustib bolasi. Chiroyli ekan, sifati ham zo'r bolasini. Bolasi olgandan mazza qiladi aka. Yosh birinchi tumsi. Yoshidan, ko'chatidan. Sifati zo'ridan. Yelini ham tutadigan oppog'idan. Shvedlardan. Bo'yi ham bolasi birinchi bolasi bo'lsa-da, suvay surib uzunligi ham bo'yi ham cho'zilar. Mana boshladik. Sigirni sog'ishdi, sutini ko'rsamiz. Hatto zo'ragan. Ha, sizdan keyin yumshoq, hatto vozillab chiqqan. Xilda tur chiqadi, deylar. Yuroqdan ham bir xilda chiqqan. Yumshoqlik, yumshoqlik xolos. Yumshoq, aka yelinla. Bolasi chiqishini ko'rsangiz, chiqishi zo'r. Yumshoqlik ham mana. To'lasdan bir xilda chiqishi ham zo'r. O'zini molni yuvoshligi ham zo'r. Mana ko'rinib turibdi janoblar. Qimillab qo'ygan yo'q. Birinchi tumsamol asosan yuvosh. Yuvosh, ha. Shuvas. Xudo xolasa mana shu nechta tug'sa yuvoshligida qoladi, lekin suti ko'payadi buni. Xudo xolasa. 10 yil moldimay boqish o'rani mazza qildi. Ko'chatidan haqiqatda zotga haligi sifatga deganlarga bitta deydiganlarga yaxshi variantida. Kelishtirib beriladi, ro'zg'or bo'pti bittasidan to'g'risi. Kelishtirib arzon qilib ketasizlar, puli ham yemcha yaxshi aytish shekli. Keyin kami bor deydilar, kamini xudo xolasa savdolashib arzon qilib savdoga ustaganlar xudo xolasa telefon qilib so'raverasizlar. Kelishtirib beriladi, kam ko'rsin. Mana navbatdagi molimiz endi bu semental novosi ko'chatchi. Ko'chat. Shaqa yo'q-da-na? Shaqa chiqsa bor. Hozgina bor ekan, shaqa bor. Bo'lsa bo'ladi. Yudirib qo'ysa bo'ladi yonidan. Necha oylik bu? 5 oylik. 5 oylik. Rasa sutga to'yib katta bo'lganidan to'g'ri so'rqalari karobkalar o'tib qolmoq kerak, oyoq qo'l uzun. Bu toza semental bu yo'mi? Toza semental. Toza semental. Xolasa polvonligidan o'zi sog'lomligi bilan turdi. Ayb yo'q, ha, ish qanaqa? Bo'yi ham taxminan shu 1.15, 1.20 ga yaqin tortib qoladi. Xolasa yuvishtirish joyida, yebitish joyida. Asl zotga deganlarga ko'chatidan semental. O'zi ham emlanganda ovozi o'sha bo'liq turibdi o'zi ham. Mana shu kechda kelsa emlashamasam bo'ladi o'zi bularda. Tezroq pishadi. Ko'ra. Endi bu pulini nech pul yaqin qilib aytaverasiz ko'chatni. Bu aka shu vodiy bo'ylab dastavkasi bilan 10 million. Kami yo'q. Kami yo'q bo'lishi. Endi ozmosga bo'lishi mumkin, ha, yaqi. Manini sigirni qo'shib olsa kelishiladi. Mobodi juplab olganga hozir 10 million bo'lishini aytildi. Juplab olganga ozmos yo'li bor, lekin.
dastakasi bilan aytildi. Narxi endi bu sementdan, ko'chat, mashkechda 5 oylikda shuncha bo'lgan. Agar yana 5 oy baxsalaring bilishimcha yemlangan novosga o'xshab katta turib ketadi janavar. Telefon qilaversan, hozirgina men katta molga yetib qopti. Uchalasini olganki yana ham kelishtirib beriladi. Sigirni ham bahosi kelishtirib beriladi. Bunga ham hozirgina yo'l qo'yib beriladi, xolasa. Endi menimcha sotga deganlarga chiroyli novosi zo'ri. Yuvoshligi ham, yeb etishi ham, salonligi ham, hamma orqa oyoqlaridan ko'rib turibsizlar janavar. U tupo uzun uzun. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladiganligi ko'rinib turibdi. Janavar. Mana shu pirsetga shunday yuklaymiz. Xolasa. Ova beshikasi ova beriladi mo'l mana bu xolasa. Telefon qilaverasizlar mana ko'chat deganlarga yaxshi variantidan. To'g'risi. Bunaqalari kamdan-kam bozorga ham chiqadi. Telefon qilaverasizlar, savdolashib. Yana bo'ladi, men ular bilan savdolashib olib ketaverasizlar, xolasa. Hamma yo'lni aylanib ko'rdim, oldi sifatida ko'rinishda umayib yo'q janavar. Telefon qilaverasizlar, ko'chatga ham, sigirga ham jupoyangi kelishtirib beriladi. Mana yurishini ko'rib olasizlar, yaxshilab janavar. Sigirni ham hozir yurishini ko'rib oldik. Beshikasi xolasa telefon qilaverasizlar, ularga beshikasi olib beriladi. Qo'yadigan payti ham kelib qolgan bo'lsa, mana sigirni sigir qilib ham uzoqroq baxsalarni, o'soradi shu janavar yana ham. Bolalar ham so'risi zo'r beribdi. Bolalar ham novosiga qo'yilgan shekilli. Bolalarga tekkizagan, xunasi tagi ham chiroyli. Janavar. Qandaydir zotdor molga qo'yilgan shekilli, tagi boshqacha ekan. Urug' bo'lsa. Urug' bo'lishi mumkin. Tagida boshqacha ekan tagi. Aniq urug', urug'dan tushgan, toza shivir. Toza ekan, ko'rinib turibdi. Ma'lumotlar xolasa yetarli bo'ldi, mana esdan chiqib qolgan narsalar. Bilaman oldik, tagi ju boshqacha ekan janavar. Qiziq qilay, navratib qo'ying. 91li. 117. 0307. Ko'rib turgan nomlar aytib o'tildi. Aloqaga chiqasizlar. Endi to'g'risi mol yoshligidan ma'lum bo'ladi, to'g'risi shuncha tayini ko'rib qo'ydim. Shundaylik mol ekan. Sigir qilib olsalar yana ham zo'r bo'ladi. Inasidan ham kuchli bo'ladi shu. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga tanish bilish aka gulay rahmat deb bo'lamiz. Kommentariy yaxshi bildirib turganlarga kattakon rahmat deb bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tanish bilishlarga videoni podrissa qo'yasizlar, bunaqalari ko'chatlarni axtarib yurganlarga yoki ko'chat novosini axtarib yurganlarga yordam bo'lar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.